Bilasizmi, quruqlikdagi eng yirik hayvonlardan biri sanalgan fillar suvning hidini 19 kilometr masofa uzoqlikdan sezish qobiliyatiga ega ekan. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videoroligida sizning e'tiboringizga turli mavzularda siz uchun qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Oyga birinchi bo'lib qadam qo'ygan inson amerikalik kosmonavt Nil Armstrong Oydan kelgandan keyin arab mamlakatlaridan biriga safar qiladi. U yerdan kelgandan keyin omma oldida islom dinini qabul qiladi. Undan nega unday qilganini so'rashganda Nil Armstrong oyda bir kuy eshitganini va bu kuy namozga musulmonlarni chaqiradigan azon ekanligini va buni arab mamlakatlariga sayohati davomida kuniga 5 martalab eshitganda nimaligini bilib qolganini aytadi. Aytishlariga qaraganda Nil Armstrong azonni birinchi marta yerda eshitganda u tugagunga qadar yig'lab tinglagan emish. Antika hayvonot bog'i va dunyodagi eng uzun devor haqida siz endilikda Antika olam kanalida bilib olishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling. Kanal bizning do'stimiz. Antika olam manzili yuqorida. 1987-yilda Baltimorda tabiiy gaz yetishtirib beradigan Baltimore Gas and Electric Company kompaniyasi sotuvga tabiiy gaz uylarining gaz plitalari ochiq va qarovsiz qolgan holda qanday hid chiqarishini ommaga bildiradigan gaz hidini o'zidan tarqatadigan maxsus nakleykalarni sotuvga chiqaradi. Oqibatda tasavvur qiling, Baltimorda yong'in 2 yil ichida 37%ga qisqarib ketadi. Odamlar shundan keyin gaz plitalarini qarovsiz qoldirmaydigan bo'lishadi. Olimlarning fikriga ko'ra, inson haqiqatdan sevib qolishi uchun uni yoqtirib qolishi mumkin bo'lgan kishining ham hidi unga yoqishi kerak ekan. Bu esa o'z navbatida umuman kechib bo'lmaydigan sevgilarining paydo bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Bu degani, u bilan arazlashib qolganda ham sevgan insonining hidi unga hamma yerda bilinib turar ekan va u sevgisiga yana talpinaverar ekan. Dunyoda shu kungacha aniqlangan jonivorlar suyaklarining ichida eng kattig'i bu tuyaning suyagi bo'lib, uni temir yo'lning qoq o'rtasiga boylab qo'yilsa, bemalol katta tezlikda kelayotgan poyezdni ag'dara olishdek kuchga ega ekan. Aytgan ma'lumotimiz Janubiy Amerika va Peru haqida ko'p bilimlarni dunyoga yozib qoldirgan olim Pedro Sisidilyonning Peru qaydnomalari asarida o'z isbotini topgan. Oyog'i xidlanadiganlar diqqatiga. Bu bir kunlik yordam xolos. Endi yordamni aytamiz. Agar yomon xidlanadigan oyoq kiyimining ichiga qora choyni bir martalik ishlatishga mo'ljallab ishlab chiqarilgan paketidan bir donani quruq holda ertalabgacha solib qo'yilsa, uning yomon va qo'shtirnoq ichidagi yoqimli hidi yo'qoladi. Sinab ko'rishingiz mumkin. Hozirgi kunda kamayib ketgan cho'qqi bo'risining peshobi xuddi narkotik modda marixuana kabi hid tarqatar ekan. Bir kuni Rotterdamdagi hayvonot bog'iga yangi kelgan qorovul yigit navbatchilik paytida buning uchun hatto politsiya ham chaqirgan. U o'ylaganki, hayvonot bog'iga kimlardir kirib, o'sha moddani chekib yuribdi deb. Keyin bilsa, cho'qqi bo'risining peshobi o'zidan xuddi shunday hid tarqatar ekan. 20-asrning boshlarida Amerika Qo'shma Shtatlarida tish shifokorlari tish olishda birinchi bo'lib narkozdan foydalanishgan degan gapga ishonmanglar. Birinchi bo'lib narkozni Buyuk Britaniyalik noma'lum tabib Gollandiyaga Angliya kemasida sayohat qilayotganda kema kapitaniga nisbatan tajriba sifatida 1857-yilda qo'llab ko'rgan. Afsuski, kema kapitani olamdan o'tgan, kema esa dovulga duch kelib cho'kib ketgan. Biroq idishdagi narkozni kemadan omon qolgan dengizchilar tabibning buyumlari bilan birgalikda qutqarishgan. Ammo tabibni qutqara olishmagan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi va yaxshi ma'lumotlar oldinda.